Sodiqjon Qambarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Farzand tuqqan ayol qachondan namoz o'qishi mumkin? Farzand tuqqan ayolda nifos hodisasi yuzaga keladi. Nifosning eng kam miqdori yo'q. Mutlaq nifos ko'rmay qolishi ham mumkin ayollar. Nifos qoni to'xtashi bilan namozni o'qiyveradi. Eng ko'p miqdori 40 kun. 40 kungacha nifos muddati bo'lishi mumkin. Ba'zi bu ham odatga ko'radi. Birinchi tuqqan ayol 40 kungacha o'zini kuzatadi. Ya'ni o'sha qon kelishligi 40 kungacha to'xtamasa, 40 kungacha namoz o'qimaydi. Qon kelishligi 40 kundan keyin ham to'xtamasa, unda 40 kundan keyin g'uslni qilib, tahoratni yangilab namozini o'qiyveradi. Lekin ko'p farzand ko'radigan ayollarni o'zi odati bor. Biladi, ayollar o'zini odatini biladi. Masalan, 15 kunda to'xtaydi ba'zilarniki, ba'zilari 20 kunda, ba'zilar 30 kunda to'xtashi mumkin. Ba'zilarda mutlaqo qon kelmasligi ham mumkin. Unaqa vaziyatda g'usullarni qilib, tahoratlarni qilib namoz o'qishaveradi. Nifos farzi ayinlardan birodarlar. Har bitta inson o'zi bilishi kerak bo'lgan ishlardan. Ya'ni 40 farzni ichida sanaladi bu. Ya'ni biz musulmon o'laroq buni bilishimiz kerak. Kullik ehtiyoji bor masala bu. Har kuni namozga ehtiyojimiz bormi? Tahoratni bilishimiz kerak. Ayollarimiz ham shu. Tug'ish bor, uzrli vaziyatlari bor. Bunaqa vaziyatlarda qachon pok bo'ladi? Qachon namozga loyiq vaziyatga keladi? Bularni bilib, o'rganib qo'yishligi kerak.